Sarimsoq. Bor ekan-u yo'q ekan. Chol bilan kampir bo'lgan ekan. Yana o'xshamadi. Kampir, hoy kampirjon. Nima deysiz? Bir bo'g'irsoq pishirib bersangchi, ha? Maza qilardik. Ha, yoqmay qolsin. Bo'g'irsoqni nimadan pishiraman? Necha kundan beri un qolmadi deb javrayman. Suprangni yaxshilab qoq, supurib sidir. Nahotki bitta bo'g'irsoqqa un topilmasa? Topgan gapingizni qarang-a. Suprani qoqarmishman, supurib sidirarmishman. Na na na. Shunda kampir chol aytgandek qilibdi. Va bo'rsildoq bo'g'irsoq pishiribdi. Voy, issiqqina bo'g'irsoq pishib chiqdi. Mana shu yerda soviy tur biroz. Xo'sh, mana bunday qilsamchi? Voy, bir mazaliki. Oh, oh. Ovqat. Ovqat. Oho. Hop. Ah. Voy, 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 ay, voy, ay. Yashasin, ana yurib ketdi. Voy, bo'g'irsoqjon, qayoqqa g'oyib bo'lding? Bo'g'irsoq! Bo'g'irsoqjon! Do'mboqqinam, ortingga qayt. Bo'g'irsoq! Bo'g'irsoqqinam, qayerdasan? Bo'g'irsoq dumalab ketaveribdi. Dalalardan, tomorqalardan o'tibdi va Voy! Voy. quyonga ro'baro' bo'pti. Sen kimsan? O'zing kimsan? Menmi? Men-ku quyonman. O'zing kimsan? Menmi? Men bo'g'irsoqman. Qanaqa bo'g'irsoq, a? Mana bunaqa. Bo'g'irsoq, bo'g'irsoq, men seni yeb qo'yaman. Ha? Voy, meni yema quyonjon. Men senga qo'shiq aytib beraman. Bo'g'irsoq! Bo'pti, ayta qol. Voy, Faqat pastroq ovozda ayt. xo'p bo'ladi. Men bo'g'irsoq. Men bo'g'irsoq. Supradagi un urvoq. Ay! O, tog'oraga soldilar, xo'p qaymoqqa qordilar, pishirdilar tovada, sovitdilar tokchada. Men buvamdan qochib ketdim. Men buvimdan ham qochdim. Va sendan ham quyonjon. Men albatta qochaman. Hech narsa tushunmadim. Qayoqqa g'oyib bo'ldi? Shunday qilib, bo'g'irsoq dumalab ketaveribdi. Quyon uni qayoqqa qochganini ham sezmay qolibdi. Bo'g'irsoq yo'lda dumalab ketaveribdi, ketaveribdi. Bir payt qarshisidan Ay! Oho! bo'ri chiqibdi. Qimirlama. Voy! Bo'g'irsoq, bo'g'irsoq. Men seni yeb qo'yaman. Meni yema bo'rivoy. Men bemazaman. Bemaza bo'lsang ham bo'laveradi. Men avval senga qo'shiq aytib beraman. Yana qanaqa qo'shiq aytasan? Ah! Men bo'g'irsoq, men bo'g'irsoq. Supradagi un urvoq. Tog'oraga soldilar, xo'p qaymoqqa qordilar. Pishirdilar tovada, sovitdilar tokchada. Men buvamdan qochib ketdim. Men buvimdan ham qochdim. Men quyondan ham qochdim. Sendan qochish ham hech gapmas. Bo'ri voy. Shunday qilib, bo'g'irsoq dumalab ketaveribdi. Bo'ri uni qayoqqa dumalab ketganini sezmay ham qolibdi. Bo'g'irsoq! Bo'g'irsoq qay. Voy. Oho. Chiroyliligini. Ay, oy, ay. Bo'g'irsoq Voy, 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 voy. dumalab, dumalab Aa! birdan ayiqqa ro'baro kelibdi. Bo'g'irsoq, bo'g'irsoq, men seni yeyman. Voy. Senga aytsam, meni yeyishga doim ulgurasan. Voy, balki senga avval qo'shiq aytib berarman. Xo'p, mayli. Faqat qisqaroq ayt. Ertalabdan beri tuz totmadim. Men bo'g'irsoq, men bo'g'irsoq. Supradagi un urvoq. Tog'oraga soldilar, xo'p qaymoqqa qordilar. Pishirdilar tovada, sovitdilar tokchada. Buvasidan qochdi, buvisidan qochdi. Uzun quloq quyondan ham qochdi. Bo'ridan ham qochib qoldi bu bo'g'irsoq. Endi sendan ham qochishi aniq. Sendan ham ayiq polvon. Qochib qolish hech gap emas. Qani? Iye, voy, yaramas. Seni tutib olsammi? Shu bilan bo'g'irsoq yana dumalab ketaveribdi. Ayiq bo'g'irsoqni qayoqqa dumalab ketganini ko'rmay ham qolibdi. Voy. Voy, bo'g'irsoq. Buncha shirin bo'lmasang. Voy, sendan biram yoqimli hid kelyapti-ki. Voy. Balki qo'shiq ham aytarsan-a? Albatta, va juda chiroyli. Qani, bo'lmasa menga ham aytib berchi. Men bechorani ko'nglimni shod et. Qoch, qoch, qochib qol. To'g'risini aytsam, juda charchadim. Sendan o'tinib so'rayman. Ha, mayli. Men bo'g'irsoq, men bo'g'irsoq. Supradagi un urvoq. Supurishib oldilar, hop qaymoqqa qordilar. Pishirdilar tovada, sovitdilar tokchada. Men buvamdan qochib ketdim. Buvimdan ham qochib ketdim. Quyondan ham qochgansan. Tezroq qoch, tezroq qoch. Bo'ridan ham qochgansan. Ayiqdan ham qochgansan. Sendan ham tulki voy, men albatta qochib ketaman. Ofarin, ofarin, gap yo'q. Qoyil maqom. Rostdanmi? Faqat qo'shig'ingni uncha yaxshi eshita olmadim. Qarib qolibman shekilli. Kel, burnimga chiqib ol. Yana bir marta shu qo'shig'ingni menga aytib ber. Qoch, qoch, qochsanchi. Nima? Burnimga chiqib deyapman. Endi yana bir marta ayt. Xo'p. Men bo'g'irsoq. Iya. Ola. Bo'g'irsoq qo'shig'ini boshlashga ulgurmasidan tulki uni hap etib yeb qo'yibdi. Uyidan beso'roq chiqib ketgan bolalarning ahvoli shunday bo'ladi. Endi ko'zingizni yumib, uxlay qolinglar.